Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Erta tong, quyosh ufqdan bosh ko'tarmoqda. Viloyatimizdagi barcha aholi vakillari vohamizning qator masjidlarida Qurbon hayit namozini ado etish uchun to'planishmoqda. Biz ham ijodiy jamoamiz bilan Aralovul jomiy masjidida bo'ldik. U yerga erta azondan kimdir farzandi, kimdir nabirasi, yana kimdir boshqa yaqin birodarlari bilan tashrif buyurishmoqda. Soat millari 5:40 ni ko'rsatmoqda. Masjidda to'planganlar Qurbon hayiti namozini o'qishdi. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta 'alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ma'lumki, zamon va makonning shafoati bilan solih amallar ham bir-biridan tafovut qiluvchi o'zgacha sharaf va afzalliklar kasb etadi. Alloh taolo ma'lum kunlarda o'ziga ibodat qilishni, o'zini zikr etib ulug'lashni boshqa kunlardagidan ko'ra afzalroq va ajrini ulug'roq qilib qo'ygan. Bunday kunlarda bajariladigan solih amallarga boshqa kunlardagidan ko'ra chandon-chandon ortiq ajr beriladi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, ushbu kun musulmonlarning diniy bayrami. Islom an'anasida Ramazon va Qurbon hayitlari rasman diniy bayram sifatida nishonlanadi. Qurbon hayiti haj marosimi va qurbonlik qilish bilan, roza hayiti esa Ramazon oyi nihoyasida og'iz ochish bilan bog'liqdir. Hoş geldiniz.
Hicriy Zulhijja oyining 10-chi kunida, Qurbon hayiti Shavvol oyining 1-chi kunida esa Roza hayiti bayram qilinadi. Muborak kunda masjidda ertalab hayit namozi o'qish, rozada fitr sadaqa berish, Qurbon hayiti kuni esa jonliq so'yish kabi marosimlar yuzaga kelgan. Ushbu marosimlarga ko'p xalqlarning mahalliy odatlari, Arafa kuni osh ulashish, yangi kiyim kiyish, hayitlik berish, yaqin odamlarni ko'rish kabi amallar qo'shilib ketgan. Shuningdek, Idul Asho kuni yor birodarlar o'z yaqinlarini bayram bilan qutlab, hayitingiz muborak bo'lsin kabi tabrik so'zlar almashinish hamda ular bilan quchoqlashib ko'rishish hayotiy odoblariga kiradi.